olmaydigan bo'lib qoldi-da. Hozir salazgina pul yo'q bo'lib qolgan edi. O'shanga olmaydigan bo'lib qoldi aka. Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, men xafa bo'lmayman. Mana sizlar to'g'ri tushmaydi, zaklab qaytarilmaydi. O'sha baraka bo'lgan. Uladimi? O'shani qaytarish kerak edi, aka, o'sha kerak edi. To'g'ri tushunman, borlar, lekin bozor o'zining qonuni bor. Zaklab qaytarilmaydi. Yo'q, o'zi tepasida 3-4 odam bor edi, ularni ham ketkazib yubordim, ko'rdingizmi? Baraka qildingizlar bilan. Bir soat ham bo'lmadi. To'g'ri tushunmaydi. Zaklab endi sizlar ham birinchi kun yurmayapsiz ko'chada. Ulardan endi to'g'ri tushunmaydi. Bo'ydan so'rasanglar mana shunday hozir tushmaydi. Ko'rsanglar zaklab qaytarilmaydi qoldi. Bozor tushmaysiz. Yo'q qo'yib aka. Qonunda. Qayerda? Bozor. bozori qonuni degan narsa yo'q. Okey, endi anaqa chuqurlashib ketsa-da. Hozir просто salazning situatsiyamiz o'tganinglarga men ham shunaqa sizlarga javob bera olmadim, to'g'ri. Yo'q, $100 sal. chiroyli tushira olmadim. $100 pul hozir sizlarga qayerdan? kichkina pul emas. Okey, $100 oldi. Hozir tashab ketishgan.